Siz buyuk amir Temur bo'la turib, Quddusni yaqinidan o'tib ketdingiz. Nega Quddusni fath qilmadingiz? Quddus sizning nomingizga yana shuhrat qo'shardi-ku. Quddus musulmon mamlukiylarning qo'lida edi. Ular menga taslim bo'lgan edi. Men islom dunyosiga ulkan hurmat bilan qaraydigan musulmon hukmdorman. Quddus islom uchun muqaddas shahar. U yerdagi diniy nizom va tizimni askarlarim buzib yuborishidan qo'rqdim. Shu sababli uni fath qilishdan qochdim. Xo'p, xuddi shunday Konstantinopol, ya'ni Istanbulni ham yaqiniga kela turib uni fath qilmadingiz. Siz uchun Konstantinopolni egallash muammo emasligi aniq. Birinchidan, men dengizni kesib o'tishlikni yoqtirmayman. Xuddi Umar roziyallohu anhu ga o'xshab, u zot ham tuyamga mindimmi, u yerga shu orqali yetib olishim kerak der ekanlar. Ikkinchidan, Izmirni fath qilganimdan so'ng Vizantiya, ya'ni Rim imperatori darhol biz sizga tobe'miz, nima xohlasangiz qilamiz deb xat yubordi. Shu sababli ham Konstantinopolni fath qilmadim.